Yaqinda ijtimoiy tarmoqlar orqali majburiy ijro byurosi Mirzo Ulug'bek tumani bo'limi xodimlari tomonidan fuqaroning yashab turgan uydan boshqa uyga majburan ko'chirilayotgani aks etgan tasvirlar tarqalgan edi. Unda fuqaroning sud qaroridan norozi ekanligi va majburiy ijro byurosi xodimlari uning fikrini tinglamayotgani to'g'risidagi fikrlar ham bildirilgan edi. Ijodiy guruhimiz mazkur masalani atroflicha o'rganish maqsadida voqea joyiga bordi. Joriy yilning 16-mart kunida majburiy ijro byurosi Mirzo Ulug'bek tumani bo'limi xodimlari tomonidan fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudining ijro xatiga asosan fuqarolar Mavjuda va Kamilla Matqosimovalar hamda Timur Matqosimovlarni Mirzo Ulug'bek tumani Oltintepa ko'chasi 249-uy 4-xonadondan shu tumanning Qorasuv 6-dahasi 9-uy 31-xonadoniga ko'chirishadi. Ma'lum bo'lishicha, Mavjuda Matqosimovaning xonadoni joylashgan bino ayanchli ahvolda bo'lganligi tufayli mazkur hududda infratuzilmani yaxshilash maqsadida hokimiyat qarori bilan investor tomonidan yangi uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan. Investor uy-joy egalariga o'zlari yashayotgan xonadondan kattaroq bo'lgan yangi uy-joylardan taklif qiladi. Bu taklifga rozi bo'lmagan fuqarolarga esa boshqa hududdan uy-joy sotib olib berilgan. Binodagi yashovchi xonadonlardan faqat 3-tasi hech qanday taklifga rozi bo'lmaganligi sababli masala sud orqali hal qilinadi. Biz dastlab Mavjuda Matqosimovaning bu boradagi fikrini o'rgandik. Это моя частная собственность. У меня документы. Bu xonadon mening shaxsiy mulkim. Shaxsiy mulk esa daxlsizdir. Sud avvalambor mana shu jihatga e'tibor qaratishi lozim edi. Shuning uchun ham sud hukmidan noroziman. Xonadon qanday ahvolda bo'lishidan qat'iy nazar, uning narxini men belgilayman va uni qanday xonadonga alishtirishni o'zim hal qilaman. Men dastlab investorga 37 ming AQSh dollari qiymatidagi xonadonni sotib olib berishini aytdim. Avvaliga u rozi bo'ldi. Keyin esa vaqt o'tishi bilan uyning narxi oshganligi bois fikridan qaytdi. Narxlar oshgan bo'lsa, bunga men aybdor emasman-ku. Shuning uchun ham men hozirga qadar u bilan sudlashib kelaman. Ammo afsuski, Oliy sud ham investorning da'vosini qanoatlantirdi va investor menga o'zim xohlamagan xonadonni sotib olib berdi. Oliy sud qaroridan ham noroziman. Mazkur qarorga nisbatan da'vo arizasini kiritganman. Shu sabab majburiy ijro byurosi xodimlaridan sud qarori ijrosini kechiktirib turishlarini so'radim. Ammo ular mening iltimosimni rad qildilar va uydagi buyumlarni rasmiylashtirmasdan meni boshqa xonadonga majburan ko'chirdilar. Voqeaga aniqlik kiritish maqsadida uy-joy egalari ko'chirilgan binoning ahvolini o'rgandik. O'tgan asrning o'rtalarida qurilgan mazkur inshoot haqiqatan ham foydalanishga yaroqsiz bo'lib qolgan ekan. Bu borada sudda da'vogar sifatida qatnashgan ikkinchi tomonning ham fikrini o'rganishga harakat qildik. Buzilish kerak bo'lgan eski uy-joy egalarining aksariyati yangi quriladigan xonadonlarni olishga rozi bo'ldilar. Ayrimlariga esa boshqa hududdan uy-joy sotib olib berdik. Ammo 3 ta xonadon egalari shu paytga qadar boshqa uy-joy olishga rozi bo'lmay, biz uchun og'ir talablarni qo'ymoqdalar. Bitta xonadon egasi buzilayotgan uy uchun 200 ming AQSh dollari so'rayapti. Yana bittasi Moskva shahridan 3 xonali uy olib berishni so'radi. Mavjuda Matqosimov esa dastlab mendan 37 ming AQSh dollariga sotilayotgan xonadonni sotib olib berishimni talab qildi. Men rozi bo'ldim, ammo bir kundan keyin uning narxi 40 ming AQSh dollari ekanligini bildirdi. Men yana rozi bo'ldim. Oradan biroz vaqt o'tgach uyning narxi 45 ming bo'lganligini aytdi. Shundan so'ng bu xonadon egalari bilan kelishib bo'lmasligini angladim va muammoni sud orqali hal qilishga qaror qildim. Sudning 3-ta bosqichida ham mening da'vo arizam qanoatlantirildi. Sud qarori bilan Matqosimovaga o'zining xonadonidan kattaroq va ta'mirdan chiqqan uy sotib olib berdim. Bundan tashqari, yana 82 million so'm tovon puli berishga ham roziman, ammo u hozirga qadar sud qarorini tan olmay kelyapti. Ijodiy guruhimiz bilan Matqosimovaning so'zlariga aniqlik kiritish maqsadida MIB xodimlariga ham murojaat qildik. Ijro ishi bo'yicha to'xtatilgandan keyin Oliy sudda ish ko'rib chiqilib, yana apellyatsiya instansiyasining qarori o'z kuchida qoldirilgan. Ya'ni Mamatkasimov mavjud Yunusovnani uydan ko'chirib, Qorasuv 6-mavzi 9-dom 31-xonadonga kiritib qo'yish o'z kuchida qolgan. Fuqaro Oliy sudga yana takroran murojaat qilganini bizga ma'lum qilganda, menga 10 kun vaqt bering. 10 kundan keyin o'zim ko'chib chiqib ketaman deb tushuntirgan. Biz xo'p tushundik. Mayli 10 kun ichida ko'chib o'zingiz harakat qiling deb akt qilganmizda o'sha kuni 2 mart kuni. Polni huquqiy tushuntirishlar berganmiz, bir necha marta ogohlantirishlar berganmiz. 16 mart kunigacha hech bir bu kishidan o'zgarish bo'lmagan.
Yani bizge icra hüccetini tuhtatış bu içe buran bir kanuni hüccet takdim kıla olmadan. Tasvirge alış devamında biz investor tomonidan matkosim ve olup berilgen xonadonning ahvolini ham o'rganishga harakat qildik. Buzilishi rejalashtirilgan eski xonadonning hajmi 43 metr kvadratdan oshiqroqni. Sotib olingan uy esa 57,5 metr kvadratni tashkil qiladi. Shu joyda sud qarori bilan yangi uyga ko'chgan fuqaroning majburiy ko'chirish jarayonidagi tartibsizliklar haqidagi fikrlari bo'yicha MIB xodimlaridan yana izoh so'radik. Bizda endi u ortish, ko'chirishda har bir narsani ofis qilish vakolati yo'q. Bizda faqat ko'chirib qo'yamiz, narsasi qanday bo'lsa, xuddi shunday aytilgan joyga sud qarorida qanday ko'rsatilgan bo'lsa, shundan boshqa tashqariga chiqishga haqqimiz yo'q. Sud qaroridan chetga chiqa olmaymiz, sud hujjatida nima deb ko'rsatilgan bo'lsa, xuddi shunda ijrosini ta'minlab berdik. Suhbatdoshimiz ta'kidlagandek, majburiy ijro byurosi xodimlarining vazifasi sud qarorini muhokama qilish emas, balki uni so'zsiz bajarishdir. Qonun esa har bir fuqaro uchun barobar. Nodirbek Shamsiddin, Ilyos Zamonov, Yoshlar.